Barchaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, sizlar bilan yana O'zextrime kanali. Kanalimni ko'rib turganingizdan xursandman. Bugungi videorolikda yana o'sha pro kabi o'yna, ya'ni nastroykalarni yana ko'rib chiqamiz do'stlar. Sizlar bilan O'zextrime kanali bo'ldi. Kanalimga obuna bo'ling, like bosish esdan chiqmasin. Yangi foydali videoroliklar albatta sizlar uchun chiqib turadi. Demak, bir qator tushuntirib o'tib ketaman. Bugungi videorolikda ajoyib tarzda, ya'ni yani ekan bugungi videorolikimizda ba'zi bir sirlarni sizlarga o'rgatib ketaman. O'tgan safargi videorolikimni ko'rmagan bo'lsangiz, o'tib ko'ring va undan keyingi bugungi videorolikda ana shu narsalarni davomini chiqarib o'tib ketamiz. Demak, do'stlar, o'tgan safar tushuntirib o'tib ketganim sizlarga Skarel Crawl'da qanday qilib foydalanishda, bugungi videorolikda sizlarga bonus tarzda 416 Crawl'ni qanday terishni o'rgatib o'tib ketaman. Buning uchun Crawl tashlab yuboraman, pulni hamma yog'ini o'rgatib yuboramiz. Sizlarga qulaylik tarikasi. Demak, birinchi bo'lib 416 ni olganingizdan keyin ko'pchilik seni mashta albatta orqasiga qo'yishingiz kerak. Va ikki xil narsani tanlashinglar mumkin bu yerda. Ikkalasi ham foyda beradi. Ikkalasi ham yaxshi narsa. Albattasi bo'lsa, ya'ni mana shu narsa, kompensator de yana bir turi. Shu narsa orqali ham qilsangiz bo'ladi. Va tanlashda yana e'tibor bering. 4X'ga shu yerdan magazin hamma biladi. Magazin avtomatik tanlanadigan narsa va shu yerda ikkita narsa qoladi. Birinchisi mana bu. Ya'ni tikka bu o'rta masofalarga juda ham yaxshi. Masalan, 50-60 metr masofaga qimillatmasdan otishga yaxshi, lekin yonboshga qimillat ketadi. Mana shu yonboshga qimillat ketishini oldini olish uchun mana bu sizlarga to'g'ri yotiq nima kerak. Shunda yonboshga qimillamasdan to'g'ri otadi. Bu threading emas, danning uchun mo'ljallangan hisoblanadi, do'stlar. Shunday qilib 416 ni terishni ham bir qator tushunib oldinglar degan umiddaman. Albatta, orqasiga 416 ni ko'tarib qo'yinglar. Bo'lmasa, hozir ko'rsataman, nima bo'lishini. Qaranglar. O'ynaydi. O'tirib olgan shu bilinmayapti, qaranglar. Juda qiyin. Iya bu yoqqa ketib qoladi. Endi 416 ni tashlayapman. Shunday qilib 416 ni olib qaraylar. Bir joyi. Bir joyga otiladi. Faqat bir joyga qaraylar. Shuning uchun 416 ni ko'tarni hamma ko'pchilik pro igroklar istaydi. Demak, bu videorolikimiz aytgancha yangilar uchun eskilab kommentga tushib, so'kib, yorib yuborish shart emas. Siz pro igrokligingizni albatta bilamiz. Demak, do'stlar, bugungi videorolikimizni ko'p cho'zib o'tirmasdan boshlasak ham bo'ladi. Buning uchun tepadagi mashq zaliga chiqib olamiz. Mana shu joyda ko'rib olamiz. Keyin do'stlar, sizlarga bir narsani o'rgatib o'tib ketmoqchi edim. Mana bunaqa joyga kelib otayotganda ko'pchilikda shu narsa teskari o'rnatilgan bo'ladi. Albatta, bu kishining o'ziga bog'liq. Mana bu narsa, mana bu yonboshlaydigan narsa ko'pchilikda teskari bo'ladi. Albatta, men o'ng qaraylik uchun menga qulay. Agar siz chap qaray bo'lsangiz, o'z holiga turgan yaxshi. Demak, chachilmagan nastroyka bir qator nastroykani chachilganiga qo'yib olamiz. Mana do'stlar, uni to'g'rilaymiz, qaranglar. Sizlarda mana bunday turadi. Prosta takbir sizlarga ko'rsatish uchun. Shunday turadi, qaranglar. Buni esa qo'yadi. Va shunday nastroyka qilingan bo'ladi sizlarga. Aytaylik, shunday nastroykalar shunday. Ko'rgan oldin oladi. Qaranglar. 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 Olti qo'llab o'ynashni shu mana shu holat juda ham noto'g'ri holat hisoblanadi.
o'zingizni yarim sekundga tezlashtirish uchun bu narsani upravleniyaga kiramizda xuddi menikiga o'xshab sozlab olish kerak. Ya'ni qarash chapga, ya'ni chapqa qay bo'lsangiz ham qarang. Chapqa qay bo'lsangiz ham bu juda ham qo'l keladi, qarang. Qanday qulay. Yarim sekundga tezroq. 0.1 soniyaga tezroq amalga oshirasizlar, tikaniya. Tikaniya. Chap tomondan ham, chap tomondan, o'ng tomon bo'lsa ham, chapqa qay bo'lsa ham bosganingizda. Mana shu narsa yarim soniyaga tez bo'ladi. Keyin ko'pchilik yangilar 406 da oxirgacha otadi. O'qlayotgan paytda dushman kelib qolsa, oxirgacha o'qlashini ko'pchilik kutib turadi. Mana shu narsa xato hisoblanadi PUBG o'yinida. Bu xatoni PUBG hechgacha kechirmaydi. Dushmaningizni albatta otib ketadi. Ya'ni nima qilamiz? Aytaylik, otdingiz. Dushmanni otdingiz. 16 o'qis qoldi. O'qlayapsiz. Lekin dushman kelib qoldi. Sizlar otishni bosaverasiz. Oxirgacha tugatib borasiz. Ya'ni dushman kelib qoldi, otishdingiz. Düşman yaşındı. Oklayarken de hep kaldı. Okla oldu. Oklayarken de hep kaldı. Öldür aslında yani. Şunu yakılıp tezleşirdim ki. Yine bir narsa. Köpçülük. PUBG'ye yeni girgeler. Bu narsanı pasta görsün ama. Videonun biraz yine pauzayı koyalımız. Demek ki joygayam kev aldık. Karab duruyla dostlar. Köpçülük ile silahı. Uzoqroq holatda da aytaylik taxminan 400 50-60 metr masofada urishiladi. 50-60 metr o'rtacha masofa, uzog'i 100-150 metr bo'lishi mumkin. Va shunday holatda ko'pchilik yangilar belini nishonga oladi. Qarab turinglar. Belini 2 level kaska, 2 level. Qaranglar, jilet nechta deyishlar? 1 2 3 4 5 8 jilet yechildi. Ha, joni ham ketadi, lekin hit beramiz, qaranglar. 1 2 3 odam o'ldi degan. 3 ta hit odam o'ldi. 1 2 3 3 levelli kaskada ko'proq. Do'stlar, shuning bilan bugungi videorolik o'zining qoyasiga yetdi. Sizlar bilan O'zbekiston kanali bo'ldi. Kanalimdan uzoqlashmang. Bundan ham yangi videorolaklar chiqib turadi. Sizlar bilan O'zbekiston keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.